Mirshab, quloq seling ha. 9 guldan talab chiqdi. Unchi do'ppiliklardan ketdi, gilam do'ppiliklardan ketdi, sumbul sochliqlardan ketdi, qo'y ko'zlardan ketdi, ay yuzliklardan 9 gulimizdan maktub yetdi. Tutashqan tog'lardan xabar kelib, yaqin suvdan uchib ketdi deydiganmiz-da. Xo'sh, demak ular 9 qizdan talab chiqibdi. Nima talab keldi? 9 gulimiz deydi. Bizning bugungi bu mashrabimizda bulbul onamiz Pasha Ishanning naqshini anglagan bo'lsak, tashna yuragimiz qanotdi deydi. Ayt o'rliq talab bo'ldi. Xo'sh, yigit beshi nima deydi ekan? 9 qizning bu talabi aytdi, o'rliq talab bo'ldi. Qani unda bo'lsa, mo'tivar nima deydi ekan? Şinjan bulbuli deb namagan Pasha Ishanning naqshisi bizga huzur va ilhom bag'ishlaydi. Ana mihrin yürekte üşmez gülhan emet mu? Şefkatinde teşekkür, teşekkür can ana. Caniyet ana Kılda dastan emmes mi? Ah süt biri, sütleri, hoştan biri katarga. Hayatımı yar kildin, kılmaz teslim, teslim baharga. Hayatımı yar kildin, yar kildin, can ana. Caniyet ana kılmaz teslim, teslim baharga. Şunkar bulup acımet kanat beni kendine. Ümidimle ağlayman çok canım kendine. Baharını yaşlatkan sen kadirdan enes mi? İldiz anla sen için cinnim kurban enes mi? Can ana sen kadirdan emes mi?
emasmı